Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Sizlar bilan yana o'sha ikrom Halimov. Bugungi videoroligimiz boshqa videoroliklardan farq qilishi mumkin. O'shaning uchun videoni boshlang, like tugmachasini bosib qo'ying. Podpisatsiya qilmagan bo'lsangiz, podpisatsiya ham bosib qo'yinglar. Bugun xudo xolasi mana shu videomizda SHAREitni sirlarini ochib tashlaymiz. SHAREit so'zi o'zbekchasiga tarjimasi baham ko'r, ulash degan ma'nolarni anglatadi. Bu dastur Wi-Fi protokoliga ega qurilmalar o'rtasida ma'lumot almashish uchun qo'l keladigan bepul mobil dasturdir. Dastur yordamida istalgan turdagi fayllarni yuqori tezlikda bir qurilmadan ikkinchi qurilmaga jo'natish imkoniyati bor. Dastur haqida qisqacha gapiradigan bo'lsam, dastur Lenovo kompaniyasi tomonidan yaratilgan va Windows, Macintosh, Windows Phone, Android va iOS boshqaruvidagi istalgan qurilmaga simsiz ID hook tarmog'i orqali ma'lumot uzatish uchun mo'ljallangan. Dastur 39 tilda ishlay oladi. Ilk bor dastur Xitoyda 2012-yil iyunda SHAREit nomi bilan taqdim etilgandi. SHAREit yuklanishlar bo'yicha o'zining raqobatchilari bo'lgan Xander, Zepi, SHAREit, Super Bayam, Bush Bellet orasida yaqqol ustunlikka ega. Ma'lumot uzatishdan tashqari dastur Clanet, SHAREit CD, Wi-Fi CD card, Lightning, Locket va Control xizmatlarini taqdim etadi. Bu dastur va shu kabilar yaratilgungacha ma'lumot uzatish uchun eng qulay va xavfsiz usuli Bluetooth yoki USB flash xotirasi bo'lgan. SHAREit dasturining 2017-yilgi taqdim etilgan 4.8 versiyasida logotipning biroz o'zgarganiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Ya'ni 3ta to'g'ri chiziqlar o'rniga 3ta uchburchak chiziqlardan foydalanilgan. SHAREitning muhim xususiyati u 5ta qurilma ulanishi mumkin bo'lgan to'g'ridan-to'g'ri simsiz aloqani hosil qiladi va bu kichik bir tarmoqni paydo qiladi. Dasturning kamchiliklari quyidagilardan iborat. Yo'riqnomasi kam, doim ham ishlamaydi, qotib qolish ehtimoli bor. Yangi yuborishlar uchun aloqani qayta ishga tushiradi. Dastur istalgan turdagi va formatdagi ma'lumotlarni bir qurilmadan ikkinchi qurilmaga yuborishga ega deb aytganim. Ular rasm, musiqa, audio, video fayllar, dasturlar va boshqalar bo'lishi mumkin. Dasturning afzalliklari quyidagilardan iborat. Yuqori tezlik 20 MB sekundgacha chiqishi mumkin. Har qanday fayllarni yubora olishi, platformalarda ishlay olishi va boshqalar. Yuqorida aytib o'tilgan o'sha barcha maqtovlar o'sha mashhur SHAREit ilovamizani qisqacha istoriyasi edi. Xo'p, SHAREit ilovamizga kiramiz. Instrument для передачи. Do'stlar, hozir bilamiz, hammada ma'lumotga yangi versiyasi bor, o'shaning uchun mana bunaqa har xil videolar bor. Bu yerda albatta foydali videolar ham bor. Bizning mentalitetimizga biroz to'g'ri kelmaydigan videolar ham bor. Ko'pchilik aytishadi, o'shanaqa video misol uchun bir telefon ikkinchi telefon bilan ma'lumot almashganda, narsa prilojeniya bir-biriga yuborganda, atpravit qilganda mana shunaqa video ketib qoladi. Yo'q. Eng birinchi bunaqa videolar kelmasligini uchun mana bu joyda nastroykasi bor parametr. Bu yerda mana bu joy razrishit ispolzovat mobilni sitele zagruzka. O'shani sizlar mana bunaqa turgan paytda hamlaqa o'chirib qo'yishingiz kerak. Bizlarga ko'pchilik so'rashdi, mana shu video qanaqa qilib mana shu videolar yo'qotish mumkin, o'chirib tashlash mumkin. Buni do'stlar bitta yo'li ko'rsataman sizlarga. Isn't for your freedom. It's for some. Buni o'chirish uchun bizlarga mana shu Total Comanderni degan prilojeniya kerak bo'ladi. Bu prilojeniya sizlarning telefonlaringizning Wi-Fi'ni boshqacharoq. Bu adashmasam 2 MB tursa kerak Play Marketda. Play Marketga kirasizlar, Total Commander yozasizlar, chiqadi. Ustamga qilasizlar. Tamam. Kirasizlar. Bu yerda mana bu joy qurilma xotirasi, sizlarning telefon pamyatli, bu CD karta, fleshka bu. Dasturga kirishimizdan oldin nastroykasini to'g'rilab olishimiz kerak. Bu yerda adashmasam nastroyka degan bo'lim bor. O'shanga kirganimizda mana bu joyda secret file papki, imena начинающие строчки, nuqta bilan boshlanish fayllar telefonni yashirin fayllar hisoblanadi. O'shani mana bu joyga fleshka qo'yishingiz kerak. Sizlarda shunaqa turgan bo'lishi mumkin. Qo'yganlardan keyin qurilma xotirasiga kirasizlar. Endi SHAREit papkani topasizlar. Mana o'sha SHAREit. Bu yerda
Ammo apps degan joyda sizlar birovga tashlagan, sizlarga tashlagan priloginglar turadi, audio audiolar. Bizaga kerak ham download imkoniyatiga. Yuklanmalar degan. Boyagi videolar keshi mana shu yerda saqlanadi. Downloadga kiramiz. Bu joyda videos bor. Videosga kiramiz. Mana nuqta bilan yozilgan searches deb yozilgan. Uzr, ingliz tilini yaxshi bilmayman. Mana shu fayl nuqta bilan ko'rsatilgan, bu aslida yashirin fayl. Sizlarning moy fayllari buni chiqarmaydi. Haqiga kiramiz. Mana azizlar, o'sha videolarni kesh fayllar. Buni o'chirishni uchun mana shu searches opkani belgilab ustiga bir vositni kesha qo'yasizlar. Ustiga bosdigan holatda mana bu joyda udalit degan joy bor. Udalit videolarini fayl. O'shani bosasizlar. Da. Ammo video ketdi. SHAREit ilovasida video qolmadi. Kirib ko'ramiz. Sportchi. Mana do'stlar, ko'rganingizdek, bitta mana o'zini videosi bor. Tamom, boshqa video yo'q. O'chib ketdi. O'shaning uchun har bir video kelmasligi uchun mana bu joyda aytganimdek parametrlarda mana razreshit ispolzavat mobilni settlar zagorskiy bilan pastdagi avtomobilni ham o'chib qo'yasiz, tamom. Kelmaydi. O'sha shunaqa gaplar. Do'stlar, video yoqmasa, boya aytganimdek, albatta like bosib qo'yasizlar. Kanalda endi mehmon bo'lsangiz, albatta podpisasiyani ham bosib qo'ying, chunki bunga hech qachon afsuslanmaysizlar. Sizlar bilan Ikrom Halimov bo'ldi, hammaga rahmat.